Oramızdagi qahramonlar ko'rsatuvining bugungi qahramoni yoshlarga o'rnak bo'lishga arziydigan tinib-tinchimas ko'p qirrali yigit Sohibjon Mamirov. Mamirov Sohib Saipovich 1997-yilda O'sh shahrida tug'ilgan. 2015-yilda O'sh shahridagi Lenin nomidagi o'rta maktabni tamomlagan. Shu yili Moskva davlat universitetining iqtisod ishlari bo'yicha huquqshunosligi fakultetiga sirtdan o'qishga kiradi. 2015-2018-yilgacha Smile KG jamg'armasining loyiha koordinatori bo'lib ishlagan. Bobur nomidagi o'zbek musiqali drama teatrida boshlovchi artist bo'lib faoliyat yuritgan. 2018-yildan Molbulag mikrokredit kompaniyasida mutaxassis, bosh mutaxassis 2023-yildan menejer lavozimlarida ishlab kelmoqda. Shu bilan birgalikda shahardagi 49-chi o'rta maktabida informatika fanidan o'quvchilarga bilim bermoqda. 2016-yili Talasda o'tkazilgan Respublika festivalida yilning eng yaxshi faol yoshi nominatsiyasiga ega bo'lgan oilali 2 nafar farzandning otasi. Sohibjon maktabda o'qib yurgan vaqtidayoq jamoat ishlariga faol qatnashgan. Yuqori sinfda o'qiyotganda O'sh shahar meriyasida tashkil etilgan yoshlar kengashining 3-chi Sulaymon To hududiy yoshlar kengashida faoliyat boshlagan. Unda ham o'zining tirishqoqligi, uddaburonligi bilan avval kengashning raisi o'rinbosari, keyinchalik raisi sifatida ish olib borgan. Meriyada yoshlar ishlari bo'yicha komitetiga kelganman. Ular bilan tig'iz ishlashni boshlaganman. Ular bilan ko'plagan proyektlarni yozdik. Yoshlarda Sulaymon To hududiy yoshlar kengashini to'rag'asi bo'lganman. 6 ta maktablar o'rtasida keyinchalik 9 ta maktab bo'ldi. 9 ta maktabni yoshlarini biriktirib, do'stlarini millatlararo do'stlikda, maktablararo do'stlikni aloqa mustahkamlash maqsadida ish-charalar, ko'plagan ish-charalar o'tkazdik. Shu meni siyosatga ham kirib kelishimga birdan-bir qiziqishim shu ijtimoiy tarmoq bo'ldi. Shu yoshlarda shu tarmoq bo'ldi, chunki juda ko'p problemli sotsial yoshlarda bilan ishlashib, men o'zimni men o'g'namasam, u yoshlar uchun ishlamasa, men ishlamasam o'sha uchun yoshlarni kim ko'taradi, davlat kim ko'taradi degan maqsadda siyosatga kirib ketganman. Qahramonimiz oliygohda sirtdan o'qiyotgan davrda O'shdagi Bobur nomli o'zbek musiqali drama teatrida yosh artist sifatida ishlay boshlaydi. Chunki undagi aktyorlik qobiliyati bobosi va amakisidan o'tgan. Uni ustozodalardan deb ham qo'yishadi. Bu qobiliyati ortidan Sharq qishloq hukumatidagi madaniyat uyining rahbari ham bo'lgan. O'zimni men san'atkorlar oilasidan bo'lganim uchun, ya'ni opotdan amakim san'atkor bo'lgani uchun meni opotdan ko'proq san'at sohasiga tortgan. O'sha yili 2015-yili nimada ishlaganmiz? Bobur teatrida ishlaganman. Bobur teatr drama artist bo'lib, vidush artist bo'lib ishlaganman. 2 ta bosh rolda, 2 ta o'rta yo'l rolda o'ynaganman. Ko'plagan konsertlarda olib borganman. Endi men o'zi yoshlikdan o'zimni nimam havas qiladigan, 11 sinfgacha bo'lganim, men jurnalist bo'laman deb orzu qilardim. Vidushchi bo'lsam, shu gapirsam, shu chiqsam, davra olib borsam deb maqlardim-da. Shunga teatr ishiga kirganmiz. Teatrda ishlayotganda shu san'atni orqasidan siyosatga qiziqqanman desam bo'ladi. Chunki teatrda ishlayotib proyekt yozilgan. Yaponiya elchiligi tomonidan proyekt yozilgan, ya'ni o'zbek drama teatridan qirg'iz drama teatriga apparat, muzikalni apparat olib kelish uchun proyekt yozilgan. Bu proyektga meni nima qilib rahbar qilishgan, ya'ni biz yoshlar, O'shdagi yoshlar spektakl ko'rsatib berishimiz kerak bo'lgan. U yaponlarga spektakl ko'rsatib berishimiz kerak bo'lgan va ular bizga muzikalni apparat qo'yib berish kerak bo'lgan. Bu общественный фондлар tomonidan, meriya tomonidan, yoshlar komiteti tomonidan yozilgan. Shunda Nargiza Abdubattayeva degan ustozim bor, opam bor. Nargiza Abdubattayeva bilan hamkorlikda ishlashganmiz va shunda bosh rolda o'ynaganman. Proyektda o'ynab, o'sha spektaklda o'ynab, shunda proyekt ham spektakl ham proyekti davomida men siyosatga qiziqqanman. Qahramonimiz 6 yil avval O'shdagi mikrokredit kompaniyasiga mutaxassis sifatida ishga kiradi. Undan keyin bosqichma-bosqich ko'tarilib, bugungi kunda bo'lim menejeri lavozimida faoliyat yuritmoqda. Bilasizmi, Umid opa, men bank sohasiga kirishdan oldin proyektlar bilan ishlardim-da. Proyektlar bilan ishlab, u yerga yugurib, bu yerga yugurib, bitta yerda o'tirib ishlamasdik.
biz juda ko'p yerlarda proyekt u ishchilarni uyushtirgan, bu ishchilarni uyushtirgan, u ishga qatnashgan. Va o'sha paytlarda dadam Rossiya Federatsiyasida edi. Rossiyada ishlab, migratsiyada ishlab pul chiqarganda bankga kirib olardi. Perevod olganda shu qarasam bank xodimlari o'tirib bitta yerda kasmishimlar bilan formada o'tirib bitta yerda o'tirib ishlab ettamdan kechgacha maqsa men havas qilganman, orzu qilganman. Qani endi men ham soat 8:30 da ishga kelib, 12 da belga chiqib, 1 da betdan qaytib, ya'ni 5:30 gacha ishlab, bitta yerda ishlab bitta yerdan ketsam deb bir yoshlikdagi bir anaqa havas bo'lgan ekan. U ishim ham yomon emas edi, lekin bir o'tirib bitta yerda charchab qolganlik yugurib shu havas qilib orqasidan bank sohasiga kirganman. 2018-yil bank sohasiga kirib, bank sohasida ishladim. 2018-dan 20-yilgacha specialist bo'lib ishladim. 20-yildan 22-yilgacha juda starshi specialist, ya'ni katta bog'ona ko'tarildim. 22-yildan hozirgi kungacha mana ofis direktori, menejer bo'lib ishlayapman-da. Bu yigit shu kompaniyada avvaldan ishlab keladi. Va men kelgandan tortib bu yigit shu katta mutaxassis sifatida ofisda ishlab, Turan ofisida o'zini juda yaxshi tarafdan ko'rsatgan va mana oxirgi 1 yil davomida shu Narimon ofisimizni kompaniyani menejeri bo'lib ishlab keladi. Ish davomida sohibchan o'zini ishga bo'lgan munosabatini juda yaxshi tarafdan ko'rsatib, juda qobiliyatli yigit, ish tarafdan ham insoniy sifatida mijozlarga bo'lgan munosabati, kollektivda hamkasblarga bo'lgan munosabati juda ham yuqori darajada. Ish davomida qandaydir bir masala tug'iladigan bo'lsa, o'zining tashabbuslari bilan boshqa menejerlardan ayirmalanib o'zini shu bir yaxshi fikrlari bilan hozirgi davrni muammolarini yechishda ish jarayonida ish protseduralari bo'yicha o'zining takliflari bilan farq qiladi. Bu yigit как menejer sifatida ham ofisni boshqarib kollektivni ichida juda ham yaxshi hurmatga ega. Kollektivni boshqarishda yaxshi uslublar qo'llanadi. Deyarli o'zini ofisi bo'yicha ko'rsatish qiladi, juda yuqori. Bank sohasi nimaga yoqadi aytaymi? Bank sohasi menga bu yerda xalqni ijtimoiy tomonini ko'ra olasiz. Xalqni sotsial problemalar bilan kelishadi. Xalq sizga insonlar yordam so'rab keladi, ya'ni ehtiyojini aytib keladi. Ya'ni o'sha tovar olmoqchi bo'lsa, narsa olmoqchi bo'lsa, nimaga kerak? Balki o'sha nima sababdan kerak? Bu yerda kelib odamlar o'zini dardini ham aytishadi. O'zini bir kulgisi bilan, yaxshiligi bilan, yomonligi bilan baham ko'rishadi. Hattoki masalan, qizimni chaqirdig'i bo'lyapti, manaqa narsa olishim kerak, rasushkaga manaqa nima olishim kerak, bo'lmasam o'lim uylayapti, manaqa olishim kerak deb yaxshi bilan keladi, bo'lmasam tom yopishim kerak, o'limni chiqarish. Xalqni dardini eshitib, xalq bilan yordam berib, teppa-teng yashashlik yoqadi. Sohibjon jamoat ishlarida faol, shuning uchun ham jamiyatdagi ishlarga befarq bo'la olmaydi. Uning bu jonkuyarligi jurnalistikaga ham kelishiga sabab bo'ldi. Yosh jurnalist sifatida o'z fikrini ochiq aytib keladi. Jurnalistika sohasi bu meni o'zimni qiziqishim, meni o'zimni havasim, orzuim. Men o'z yoshligimdan jurnalist bo'lishni xohlardim. Keyin shu dadam yurist bo'lishini xohlagan, opam san'atkor bo'lishini xohlagan, men o'zim yoshligimdan jurnalist bo'lishni xohlaganman. Jurnalistikani jurnalistikani boshlagan yillarim bu 2020-yil karantinda o'tirib olib, uyda o'tirib olib, qiyma loyihasini, proyekt bilan qiyma loyihasini chiqamiz. Ya'ni karantinda karantin qoidalariga qanaqa qilib amal qilish, rioya qilish, qanaqa qilsa biz o'zimizni saqlab qolamiz degan bir peredacha bilan chiqqanman va o'zimni blogerlik sohasiga o'rganganman. Ya'ni bloger bo'lib hozirgi yoshlarga nima qilib TikTokda yoki nimada emas. Biz kerakli yoshlar muammolarini yozma tarzda Facebooklarga chiqarib turaman. Orada tanqid qilib turaman bir ikkita siyosatchilar, bir ikkita ishlarni tanqid qilib. Kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Lekin o'sha kerakli narsalarni chiqarib turishga harakat qilyapmiz hozirgacha. YouTube'da kanalim bor, YouTube'da o'zimizning kanalimiz bor. U yerda
choyxona, qiyma degan loyihalarni chiqaramiz, chunki u yerda hazil tomus haqiqatlarni yoritib chiqamiz. Sohibjon ikkalamiz uzoq yildan beri tanishmiz. U bilan turli loyihalarda ishtirok etdik va hozir ham amalga oshirayapmiz. Xususan 2020 yilda dunyoni qoplagan koronavirus ofati bo'yicha Qirg'izistondagi o'zbek jamoasiga o'zbek tilida ma'lumot yetkazish bo'yicha qiyma loyihasini amalga oshirganmiz. Unda Sohibjon suxandonlik qilgan. Undan keyin Oqbora saytiga Qirg'izistondagi turli mavzularda maqolalar yozdik. So'nggi paytda YouTube kanalda Choyxona degan loyihamiz amalga oshirayapmiz. Unda yana o'sha Qirg'izistondagi turli masalalarni, turli mavzularni o'zaro muhokama qilib fikr almashyapmiz. Shuningdek, men o'zim ta'sis etgan Uzpress saytimizda ham Sohibjon muxbir sifatida faoliyat olib boradi. Sohibjon ancha bilimdon, aqlli, biroz qitmirligini hisobga olmaganda yaxshi suhbatdosh hamdir. Sohibni yutuqlarini juda ham havas bilan qarayman, juda ham xursand bo'laman. Endi bu avlod bizdan keyingi kelayotgan bizning farzandlarimizda, endi bizdan keyingi kelayotgan avlod agar zo'r natijaga erishsa, zo'r odamlar bo'lib yetishsa, biz xursand bo'lishimiz kerak-da. O'shaning uchun Sohibni yutuqlari meni juda ham xursand qiladi. Harakatchan bola, ruscha aytganda pravdalyub, za sprovedlivost. Juda ham o'sha haqiqatni talab qilgan, haqiqat uchun любой ценой добиться правды degan narsa shu bolada bor. Sohib o'sa turgan, o'sadigan, sohib birorta narsaga erishadigan bola, chunki o'shaganini uzadi. Gapi o'tadi, tili biron til, yozishni biladi. Endi juda ham o'zining atrofidagi o'sha do'stlari, yor birodarlari, ustozlari Sohibjonni poddержка qilib harakat qilyapmiz. Ajomas shu boladan ham bir kelajakda bir yaxshi bir siyosatchi chiqadi degan umiddaman. Tinib tinchimas qahramonimiz bugungi kunda kredit kompaniyadagi faoliyati bilan hamohanglikda 49-chi o'rta maktabda informatika fanidan o'quvchilarga saboq berib kelmoqda. Maktabga kirishimni ham bir o'zgacha bir nimasi bor. Men ko'proq shu maktabda muammolarni ko'tardim oxirgi jurnalistika bo'lib yurganimda. Shu o'quvchilarning bilimi pastligi, o'qituvchilar yetarlicha bilim bera olmayotgani, maktabdagi yig'inlar va hokazo bir problemalarda muammolarni yoritsam, bir kuni oilaviy o'tirib nima qilib bo'lganda shu dadam bir yoritgan muammoni o'qib bo'lgan ekan. Shunda dadam so'kdi. Ya'ni tanqid qildi qanaqa ma'noda. Bolam oldin sen u yerdagi u oshxonada tayyorlangan oshni yeb ko'r. Keyin mazasiga baho ber. Sen tashqarida turib olib, ha, sen jurnalist bo'lding. Mana siyosatda yurding, meydonda ishlading, bo'lmasam bankda ishlayapsan. Sen maktabda kelajagini, maktabda ichidagi hayotini bilmaysan. Balki maktab sen o'ylaganchalik oson emasdir, balki maktab sen o'ylaganchalik ash narsaga muhtoj emasdir, balki muhtojdir. Sen qayerdan bilasan? Sen oldin birinchi bilib ko'r, kirib ko'r, ishlab ko'r, keyin bahoyini ber. Tashqaridan turib gapirish oson degan bir qasd berdi. Bo'lmasam, lekin o'zlaring asha o'qituvchilar qilgan ishni qilisha olmaysan. O'qituvchilarda qabul bo'lisha olmaysan, ya'ni gapirishasan. Degan bir nima berdi, shu o'zimga o'zim qasd qildim. Ey to'xtang, nimaga bo'la olmas ekanman? Bilim bera olaman, meni soham bor, diplomim bor, o'sha bir zo'rni. Deb qaytadan o'qishga topshirdim sotsialni. Sotsial ishlar bo'yicha o'qishga topshirdim. 3 yil deganda kollejni bitirdim. Kollejdan boshlab o'qidim. Keyin universitetga yana topshirib qo'ydim. Hozir shiftdan o'qiyapman yana ikkinchi soha bo'yicha. Sohibjon 2 yil ishlash bu yil, lekin o'zini ko'p qirrali tomondan juda ajoyib ko'rsata oldi. Sohibjon pedagogik faoliyatini 1 yillardanoq o'z fanini mukammal biluvchi bolalar bilan juda ham yaqin munosabatda bolalarni tilini bilgan pedagog sifatida ota-onalarga, o'quvchilarga tanilib kelmoqda. Hozirgi vaqtda 49-chi o'rta maktabda ishlab o'z faoliyatini ana shu yerda davom ettiryapti. Sohibjon
darslarda mana shu informatika saboqlarida darslarda juda ham bolalarga qiziqarli bir temalarni mana shu hozirgi 21-chi iqlim kompyuter deb hisoblaymiz. Shunaqa bir ajoyib darslarni qiziqtirib o'tyapti. Bolalar juda ham xursand bo'lib, darslarda biz mana usulchilar, metodistlar qatnashganmiz. Juda ham o'zini oliy darajada darslarini ko'rib baholab keldi o'qituvchilar bilan. Sohibjon yosh pedagog bo'lishiga qaramay, o'z tenglari orasida serqirra faoliyatini ota-onalari bilan o'zini kollektivida o'qituvchilar bilan birgalikda yaxshi ish olib boryapti va yaxshi natija mana shu o'quvchilarni biz o'zimizni ko'z qarashimiz tomonidan qaraganimizda ana shu darsga intizorlik bilan kutgan o'quvchilarni sezdik. Darsini shu kuzatib domlasini ana shu o'qituvchisini kelishini kutgan o'quvchilar ota-onalarini biz sezdik va eshitdik. Sohibjon Mamirov 2016 yili Talasda o'tkazilgan Respublika festivalida yilning eng yaxshi faol yoshi nominatsiyasini qo'lga kiritgan. Shundan so'ng erishgan yutuqlari ortidan bir qator faxriy yorliqlarga ega bo'ldi. 2023 yilda esa yilning eng zo'r tadbirkori e'tirofiga sazovor bo'lgan. Yilning eng muhtasham ishkor mirzasi Saipov Sohibjon Saipovich. Shungacha erişkən yutuqlarım, olgan gramatalarım, körgən keçirgəllərim, mehnətlərim durubdu. Bir yerdə mən şu bank soxasında olgan gramatalarım, o şahar meriyasıdan bir neçə gramat olgan mən, rastçılıq qatı olgan mən, Coğur Kengişdə rastçılıq qatı gəyirişkən mən, o şahar yoxşlar işləri bəcə komitetini arda gramatasını olgan mən və Coğur Kengişdə arda gramatası geçə olgan mən. Bu, həm erişkən narsalarım, erişkən yutuqlarım avulo Allohdan kelgan qolaversa shu men ustozlarimni, komandamni, ota-onamni mehnatlari hammasi samarasi deb o'ylayman.